barra otlarni chimdib yurgan qo'zichoq kunlarning birida otardan adashib qolganini sezmabdi. U tog' irmog'iga kelib qoldi. Irmoqdagi suv toza va tiniq edi. Qo'zichoq endi suv ichmoqchi bo'lgan edi, ro'parasida bo'ri paydo bo'ldi. U shu qadar och ediki, qo'zichoqni ko'rgan zahoti bir janjal chiqarishga va uni yeyishga qaror qildi. Bo'rining ko'zlari yonib ketdi va u g'azab bilan o'kirdi. Ey sen, nega men ichmoqchi bo'lgan suvni loyqalayapsan? Men uni kecham loyqalaganim yo'q, e'tiroz bildirdi qo'zichoq. U axir yuqoridan pastga qarab oqayotir. Sen yuqorida, men esa pastaman. Mening gunohim nima? Bo'ri ko'rdiki, qo'zichoq undan qo'rqmaydi. U qo'zichoqni boshqa nimadandir ayblamoqqa qaror qildi va dedi: "Yaxshi, balkim sen aybdor emasdirsan. Men eshitdim, o'tgan yili sen men haqqimda yomon so'zlarni aytgan ekansan. Men seni ko'p izladim. Mana endi qo'lga tushding. Tingla bo'ri, men seni o'tgan yili qanday qilib haqorat qila olishim mumkin?" dedi. "Men axir yaqindagina tug'ildim-ku." Bo'ri shu qadar och ediki, qo'zichoqni yeyishni istaganidan og'zidan so'lak oqib ketdi. U g'azab bilan hayqirib: "Sen o'shanda tug'ilganmisan? Yoki yo'qmi? Buning bilan meni ishim yo'q. Balki sening otang meni haqorat qilgandir. Lekin baribir sen gunohkorsan. Men seni yeyman." Bo'ri qo'zichoqqa tashlandi va uni yerga yiqitdi. Bo'rining changalidan qutulishga kuchi yetmagan qo'zichoq yalinardi. "Men bilmayman. Otam senga nima yomonlik qildi? Menga rahim qil." "Men ham bilmayman. Sening otang va sen nima yomonlik qilding? Lekin shuni bilamanki, sening go'shting juda mazali va yumshoq. Sening aybing shunda. Shuning uchun seni yeyishim kerak." Qo'zichoqni yeyar ekan o'kirardi bo'ri. Odamlar o'rtasida ham shunday bo'ladi. Yaxshi kishi hech qachon yomon kishidan muruvvat kutolmaydi.